Ayız domançlar bana şu Nexia 3 avtomaşına satılgın Çoko Suvet'teki yılı ne çaka? 2019 yılı 2019 yürüge ne kilometre? 91 minkta kraskası? Radnoy. Radnoy. Metanı bor mu? Prapanı bor mu? Ne çi pulga satıldı? 8650 ke sotildi mana shu Nexia 3 avtomashinasi. Buxoro avtomobil bozoriga mana shunaqangi narxdan ola. Xo'sh, mana shuni aha, rahmat. Mana shunaqangi narx bilan uje aytilayotgan narxni sравнивать qilib berasizlar. Realni sotilgan narx. Videoni o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Videoni boshladik. Barchangiz yalangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Beg Buxoro kanalida meni o'tkazib. Aziz do'stlar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 3 Ramonlar narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 11 sentyabr 2022 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oldin boshlarimiz omon bo'lsin. Ota-ona oilalariga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir o'zaylasin deb qolamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasi hamda podpisatsiya tugmasini bosib turinglar. Qani, Nexia 3 lar qatoridan ko'rsatishga davom etamiz. Aziz do'stlar, sizlarga Nexia 3 Ramonlardan ko'rsatishga boshladik. Birinci avtomashinamiz oq rangdagi Nexia 3, 3-chi pokoleniya metan gaz, ekonomayzer rullari, gidravlik ABS konditsionerlari bor. 11 sentyabr 2022 yil. Diskasi Euro balonlar. Aziz obunachilar, ozgina qimmatli vaqtlaringizni olamiz. E'lonimizda aytib o'tamiz, Moskva va Moskva oblastida yashab kelayotgan musofir aka-ukalarimiz diqqatiga sizlarga o'z xizmatimiz taklif qilib qolamiz. Kim agar Qozog'iston chegarasiga kirib-chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlaridan foydalanishlaringiz mumkin. Avtomashina mana shu ko'rib turgan avtomashina bo'ladi. O'sha avtomashinaga zaryadnik ustavalari hammasi bor. Avtomashina komfort Beg Buxoro kanalidan ko'rgan mijozga skidkalari bor. O'sha akamiz o'zimizning Buxoroning farzandi, avtomashina qulay va komfort. Bemalol 100% ishonchli. Beg Buxoro kanalı tavsiye qilib qo'yadi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz kinopkada, chexol kiygizilmagan, nena olim tashalmagan. Korobka mexanika avtomashinamizni mana ichki salon ko'rinishi. Xo'sh, metan gazlari bor, zapasga tushgan ekan. Mana bu mana ko'rinishi. Aka yili nechi buni? 14. Yili 19 yurgan nechi kilometr? 36 ta. 36 mingta kraskasi? Yo'q. Yo'q, puli nechi pul so'rayapsiz? 1200 kam bu. 1200 dollar savdosi bor, kelishtirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer 94lik 549 0055. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mana aziz do'stlar, sizlarga Nexia 3 Ramonlarni pachka 22 mexanika korobkasidan ko'rsatib o'tamiz. Yaqinda chiqdi, 2 kun bo'libdi. Shu mexanika korobka Nexia 3 chiqqaniga konditsioner bor, ekonomayzer rullar, gidravlika ABS 2 kun bo'lgan, nomer olinmagan. Shot spravka Nexia 3 olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol o'zining diskasiga o'zining radnoy balonlari. Oynalar knopka mana chexol kiygizilmagan, nena olim tashalmagan. Korobka mexanika. Endi xullas kalom ko'p vaqt ochilmay turgan, bu kamroq vaqt ochilgan. Сразу уже to'lovlar amalga oshirilgan. Kalpak servisni kirishga hamma narsasi bor. Zapaska tushgan. Xo'sh, 22 shot spravka, mexanik korobka. Pulni nechta pul so'rayapsizlar? Pulni 1200. 1200 kelishlarda. Kelish savdosi bor. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 304. 14. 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 14
Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 3-chi pakalda metan gaz konditsionerlari bor, ekonomayzer, rullar, gidravlik, ABS. Motor holatlari ajoyib. O'taylik jiyan. Diskasi, Euro diska, balonlar yumshoq. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz kinopkada, chexol kiygizilgan, nenolim tashalgan. Korobkasi mexanika avtomashinamizning ichki salonlari. Ochilmaydim bagaj. Через калит mi? Hamma ishi bo'lgan. Ha. Video registrator. Metan gaz. Mana zapaska qani. Uyga bor deb yuborganmiz. Ha? Zapaskani uyga bor deb yuborganmiz. Aka yili nechi buni? 18 19 yurgan nechi kilometr? Yurgani. Yurgan 80 ming. 80 ming. Kraskasi? Kraskasi polnoradnoy. Polnoradnoy. Puli nechi pul? 9 mingga beramiz. 9 mingga berib yuboramiz, ha? Telefon nomeringizni ayting. 94lik. 94lik. 124. 124. 81. 81. 81. 81 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqing. Mana aziz do'stlar, sizlarga
Keyingi pachka Nexia 3 22 mexanikadan ko'rsatib o'tamiz. Bu stalnoy svetdagisidan. Xo'sh. Mana bu mashinamiz. Agar kim olmoqchi bo'lsa, mana bitta o'qidan, bitta stalnoydan ko'rsatyapmiz. Kondisioner bor, rullar, gidravlika, ekonomayzer, ABS-lari, yoqilg'isi, benzinda. Diskasi yevro, balonlar yumshoq. Shuna izolyatsiya bo'lmagan, o'yinda kinopkada. Karobka mexaniki yurgan 5 km. Traller bilan keldim aka. Trallerda kelgan. Avtomashinamiz. Mana. Shu hozir egalardan ma'lumot olamiz. Kalpak servisini kinishga 1 000 gerik zapaskalar tushmadilar. Olmoqchi bo'lganlarga bemalol hozir ma'lumotini olamiz. Aka, bitta pauza qiling. Yil 22 shu spravka bez audio sistema aka. Xo'sh, yili pulni nech pul deyapsizlar? 11200. 11200 kelishlar, ha? Telefon nomeringizni ayting. 91441. 91441. 6212. 6212 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Zobanchasdan 2018 yilda chiqarilgan Ukrainadagi Nexia 3 avtomashinasidan kadashga davom etamiz. Propan gaz 3-chi pakalar rullari, gidravlika, ekonomayzer, ABS konditsionerlari bor. Aziz obunachilar, ko'pchiligingiz aytasizlar, sekinroq gapiring deb. Sekinroq gapirsak ulgurmaymiz. Yakshanba kuni mashina bozor, o'sha atiga 3 soat yoki 4 soat bo'ladi. Hozir 10:30, 11:00 mashina chiqib ketishni boshlaydi. Ulgurmasligimiz sababi tezlashtirib videorolik olamiz. Diskasi Euro 14 yumshoq balonlarida. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz kinopka, chexol kiygizilgan, ninolim tashlanmagan. Tashlangan karobkamiz mexanika. Nasi Nexia 3 avtomashinamiz. Xo'sh, zapaskan joyiga propan zapaskan qo'shib beriladimi? Qo'shib beriladi. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rinish. Kraskasi qana? Bitta oldin krilosida kraskasi bor. Shunga yili 2018 yurgan necha kilometr? 1 km. Yurgani 1 km. Puli necha pul deyapsizlar? 9000 dan tushib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 745. 77-41. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Zo'mancha sizlarga 2020 yilda chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Avtomashinamiz 4-chi pakalini metan gaz bilan jihozlangan. Kondisionerlari bor, ABS-lari, rullari, gidravlika, ekonomayzer. 4-chi pakalini gazni reduktori. Sakatiska qo'yilgan, balonlar yumshoq. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar uchun MERS rullar qo'yilgan, deflektorlar MERS, karobka mexanika pozitsiyasi 2 dona. Pozitsiyasi 2. Pozitsiyadan iborat. Zadni vid kamerasigacha bor ekan. Sambufer kolonkalar, mana ashqaldashqalar ko'p ekan, metan gaz balon. MERS pason. Xo'sh. MERS pason stoplar qo'yilgan. Aka, yili 20 yurgan necha kilometr? 63000 ta. Yurgan 63000 ta. Kraskasi qanday? Kapot almashgan. Kapot alma, oldin kapotmi, yorqami? Oldin kapot almashgan. Puli nech pul deyapsizlar? 10000. 10000 kelishlarda. Savdosi bo'lib tushib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 403. 6667. 6667 kimga ma'qul biladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mana aziz do'stlar, sizlarga Nexia 3 dan kraska davom etamiz. 20 dekabr 4-chi pakalini metan gazlari bor, konditsionerlari, ekonomayzer, ABS-lari, avtomashinamiz motor holatlari ajoyib. diskasiga o'zin radnoy balonlari. Assalomu alaykum. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz kinopkada, chexol kiygizilmagan, ninolim tashlanmagan, karobkasi mexanika pozitsiyasi 2-chi pozitsiyada, MERS deflektorlar o'rnatib qo'yilgan. Avtomashinamizni mana ichki salon ko'rinishlari. Xo'sh, metan gazi bor. Zapaskasi tushgan. Mana shu Nexia 3 avtomashinasi. Egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka, yili 2020 dekabr yurgan necha kilometr? 69000 km 21 kuzov bilan kelgan. Metan gaz 4-chi pakalini. 69000 km yurgan kuzov 21. Narxi necha pul aka? 9900. Narxi 9900 kelishiladi. Mayli. Telefon nomeringizni ayting. 91 91lik. 440 440. 71 77. 71 77. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Zo'mancha sizlarga Oqrayndagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, avtomashinamiz 4-chi pakalini metan gaz bilan jihozlangan, kondisionerlari bor, motor ishlab turibdi, ekonomayzer,
abestleri bor, kansanirleri aması bay boy. Diskası 14 yumuşak balonları da. Şunki bo'lmagan. Oynalarımız knopka orqaga tonirovka tortib qo'yilgan. Chixol kiygizilgan, endi olim tashlanmagan. Korobkasi mexanika avtomashinamiz 101 km mi aka? 101 km yurgan yo'l. Yurgan yo'l. Mana shu mana. Oq rangdagi Nexia 3. Metan gaz balon zapasga tushmagan, damkrat balon kulishlar hammasi hoş joy joyiga. Xo'sh, 18 yurgani 101 km, 101 000 km. Kraskasi qana aka? Orqa krilosida petnos bu. Pulini nechta aytasiz? 9200 dan kelishtirib beramiz, ha? Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 637. 7494. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatishga davom etamiz. 2017-yilda ishlab chiqarilgan bejevi salon Nexia 3 motor holatlariga e'tibor beramiz. Yoqilg'isi, benzin konditsionerlari bor, rullar, gidravlik ekonomayzer, ABS-lari bor. Avtomashinamiz. Diska sakatsiga o'zining radnoy balon holatlari ham ajoyib. Shumka bo'lganmi aka? Bo'lgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Oynalarimiz knopka, salon yarpisi bejevi salon, yarpisi qora salon. Oyna knopkada chixolda sidenada bejevi korobka avtomat, mana avtomashinamizni ichki salonlar. Ha. Qaysin deysiz? O'shani ham oldingizmi? Ha, yo. Qo'yish avtomashinamizni zapaska tushgan. Damkrat balon kulishlar hammasi joy joyiga. Yili 17 aka, yurgan nechi kilometr? 120. Yurgani 125 mingta kraskasi. Radnoy. Radnoy. Pulini nechi pul aytasiz? 9900. 9900 so'ralibdi. Savdosi bu tushib beriladi aka. Ha, telefon nomeringizni ayting. 93625002. 93625002. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqing. Sizlarga Chokosetdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Yil necha aka? 2017-yilda ishlab chiqarilgan, konditsioneri bor, rullar, gidravlik ekonomayzer, ABS, 3-chi pokoleniya metan gaz bilan jihozlangan. Diska Euro balonlar, o'zining radnoy balonlaridan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz knopkada, chixol kiygizilmagan, endi olim tashlanmagan. Korobkasi mexanika pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan. Mana. Mana shu mana Nexia 3 avtomashinamiz. Besh metan gaz balonlari nomerlari 140 zapaska yo'q ekan, bunda chixollari. Aka zapaska qo'shib beramizmi? Zapaskani qo'shib beramiz deyaptilar akamiz. Besh. Yili 17 yurgan necha kilometr? 74 mingta. Kraskasichi? 3 ta detalga petnosi bor. Pulni nechta pul so'rayapsiz? 8. 8.5 kelishiladi aka. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik. 979. 73 77. Kimga ma'qul bo'lsa bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz.